Suyaklarning mo'rtlashishini oldini olish usullari bormi? O'zi suyak mo'rtlashishi deb turib biza xalq tilida aytamiz. Tabobat, ya'ni meditsina tilida osteoporoz deb yuritiladi. Suyaklarni zishligini kamayishi, sinuvchan bo'lib qolishi, yemirilishga moyil bo'lib qolishi va bo'g'im yuzalaridagi deformatsiyani kelib chiqishiga moyil bo'lib qoladigan suyak tiplari bo'ladi, ya'ni osteoporotik suyaklar. Bularni mo'rtlashishini, osteoporoz kelib chiqishini oldini olish ko'proq odamni o'ziga kundalik hayotiga bog'liq holatda bo'ladi. Ko'proq badan tarbiya bilan shug'ullanish, kalsiyga boy bo'lgan mahsulotlardan iste'mol qilish, energetik napitkalar, energetik ichimliklar, gazlangan bu juda ham shakarga, uglevodga boy bo'lgan ichimliklardan xalos bo'lish, ya'ni ulardan voz kechish, tabiiy bo'lgan, ya'ni ko'katlar va tuxum mahsulotlari, kalsiyga boy bo'lgan mahsulotlardan iste'mol qilishlik juda ham yaxshi effekt beradi. Va qolaversa yana bitta narsani ta'kidlab o'tish kerak. Ko'pchilik reumatoidning artriti bor, mana shu sistemik kasalligi bor bemorlarda ko'proq gormon preparatlari doimiy yallig'lanishni yo'qotishlikka qo'llab keladi. O'sha gormon preparatlarini qo'llaydigan bemorlarda juda ham ehtiyot bo'lib qo'llash kerak bo'ladi. Chunki bu gormon preparatlari suyakni mo'rtlashiga olib keladigan yagona preparatlardan bittasi hisoblanadi. Ularni qabul qilgan paytda ortoped ko'rigidan o'tib, densimetriya degan tekshiruv bor. Osteoporoz darajasini aniqlab beradigan. Agar yengil osteopeniya holatlari bo'ladigan bo'lsa, o'sha bisfosfonat preparatlaridan, kalsiy, vitamin D preparatlaridan har yili yoki bo'lmasam har 6 oyda qabul qilib turish kerak bo'ladi. Shu yuqoridagi aytib o'tgan yondashuvlarimiz bilan suyak mo'rtlashini, osteoporoz kelib chiqishini oldini olishimiz mumkin.